Assalomu alaykum, hurmatli aziz bozor shamolini kuzatuvchi obunachilar. 2024-yil 5-iyulda hafta kuniga juma. Saydalayim hajjil masokun juma ayyom barchamizga muborak bo'lsin. Hurmatli obunachilar, sizlarga bugun Quvasoy Behzor mol bozoridan chiroyli qilib syomka obzor qilib beramiz. Aka, nechib bo'ldi bu xonachi? 5 750 000. Shunaqami? Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmonlar, o'ng qo'lingizda obuna bo'lish tugmachasi yoki podpisa shu tugmachasi bor. Obuna bo'lib qo'ysangiz, siz ham bizni kiritib yuborayotgan video obzorlarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib turasizlar. Albatta, mehnatingizni belsiz qoldirmaysizlar degan umiddamiz. Bundan like tibos, kommentariya, chiroyli fikr, mulohazalarni qoldirasizlar. Xudo xolasa, sigir bozori, novosha, yosh ko'chat, novos munazim bozor qilib, chiroyli qilib syomkani qilib beramiz. Biz bilan birga bo'linglar. Aka, bu nechinchi bola sutini ichdi? Hurmatli obunachilar, 8 litr sut 4-chi bolasi. Olaparoqda ishqibozlariga xo'jalik bo'pdi. Puli nechi pul aka? Nechi pul? 11 million. Bozor so'rayapti. 11 millionga sotmayapti hurmatli obunachilar. Ammo oqiyalon tutamlari chiroyli ekan. Aka, qiziqqan ishqibozlarga nomer bormi? Savdo bo'lyapti. Nechi pul? 11 million savdo bo'lyapti. Qiziqqanlar nomer berasizmi aka? Siz nechi pul dedingiz? Chekini tanlashyapti, bering deyapti. Chekka tanlashmay siz oluvchi odam bo'ldi, baraka. Bor baraka. Qimmat sirasa dadangizga mana aytan, Sanjar aka mol berding, bor baraka. 11 million tozaga sotildi mana shu molimiz. Sizcha bitishalmay turgan ekan, chekiga talashayotgan ekan. 11 million toza bu. Yaxshi. Foyda bersa sotaverasizmi? IT nomeringiz. 91li. 126 8717. Ishqibozlar bilan aloqaga chiqib ko'rasizlar, suvdagi rakamiz oldi. Chipcha foyda bersanglar sotamiz. Novosmi, onasimi bu? Aka, onasi. Yenasi ham nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Suti nechta? 3-chi bolasi 7 litr xonasi. Puli nechi pul? Aha. 10 millionga sotmayapti. 10 million so'mga sotmayapti. Xo'jalik bobidan so'raganlarga. Qiziqqan ishqibozlarga nomer bormi? Ha? Telefon nomeringiz bormi qiziqqanlarga? Bor. Berasizmi? Ayting. 95li. 090 1864 1864. Aka, sotildimi? Nech pul? 15. Nechinchi bolasi, nechta suti bor edi buni? 5-chi bolasi suti. Suti nechta buni suti? 7 litr. 7 litr sut, bola novoz, 5-chi bolasiga 15 millionga sotildi. Savdogarlar oldi, qiziqqanlarga nomer beramizmi aka? 90. 90? 90li. 783 54-94. Qo'p qo'ymaganmisiz siz mabodo? Qornida yana qo'p qo'ymaganmisiz siz? 10 kun, 10 kun bo'lgan. Hurmatli obunachilar, savdogar akalarimiz olibdi. Nomerlarini qo'ydi, ishqibozlarning aloqaga chiqib ko'rasizlar, chipcha foyda bersanglar sotadi. Bozorlar yana bersin. Yapi yo'g'ini chiqdi, hatto sigirni tagdor juda ham chiroyli yegapti. 5 litr. Bolasi nima? Bolasi xonachi, hurmatli obunachilar. Tagini sigir chiqib qoldi. Aka, nechinchi bolasi? 2-chi bolasi. 2-chi bolasi suti nechta? 15 litr. 15 litr sutga 2-chi bolasi. Bolasi xonachi, chiroyli sifatli bor ekan, ammo tagini olay. Nechta so'rayapsiz? Ketdimmi? Nechta so'raydi? Bozor nima qildi? Nech pul qildi bozor? 2,5 million. 16 million 500 ga sotmayapsiz-a? Chiroyli ekan, ammo sifatli sut dor ekan bor. Qiziqqanlarga nomeringiz beramizmi aka? Ya, nomering, telefoningiz yo'q-da. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, 16 million 500 mingga sotmayapti ekan. Xonachim bolasi 15 litr sut deb aytib o'tyapti akamiz ham. Gap yo'q. Ammo mol dor ekanda jonavor. Chiroyli ekan. Bolasi nima aka buni? Xonasi nechinchi bolasi? 3. Suti nechta? 6.
6 litr süt 3-chi bolasi. Puli nech pul? 18 million kami bor. Qanchalik? 18 million kami bor. Bozor savdo qildimi? Endi keldi. Nomer beriladimi qiziqqanlaringiz? Nomer berilmaydi, gap yo'q. Bozorlikdan. Novo so'ralish qozlari. Aka suti nechta nechinchi bolasi? 8-ta sut, 2-chi bolasi. 8-ta sut, 2-chi bolasi. Tomlari ham chiroyli ekan. Mol yering mol, baland mol ekan. Chiroyli ekan. Aka buni puli nechmi? 20 million qilishyapti. 20 millionga sotmayapsiz-a? Nomer beramizmi qiziqqanlar? 94-li 865 0838 Kelishboz bilan aloqaga chiqib o'rasizlar. Ukamiz nomer. Kelishib olsangiz dastavka qilib beraverasizmi? Kelishilgan holatda dastavka xizmatlari xudo xolasa qilib beriladi. Aka bu nechinchi bolasi bu? Alaykum assalom aka. Yaxshi. Ikkinchisi. İkinci bolasi. Suti nechta? Bola xonajin akana? 8-9 litr sutga bola xonajin. Hurmatli obunachilar, ikkinchi bolasi deb aytib o'tgan. Nech pul qilyapti bozor? 13 million. 13 ga sotmayapsiz-da? Oqiyalim oq suti ekan. Nomer beramizmi qiziqqanlarga? Nomer, telefon nomer. Ayting. 90 li. 91 li. 327 74 82. Kelishib olsangiz dastavka qilib beraverasizmi? Qilib beraverasiz. Dastavka xizmatlari xudo xolasa qilib beriladi, hurmatli obunachilar. Ha, kichkina xon akamiz chiroyli ekan, sifati bor ekan. Ishqozlan akamizga aloqaga chiqib o'rasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p. Davom etamiz. Tog'a buni bolasimi? Xonajin. Xonajin. Enasi ham o'zichi. Ikkinchisi bu yo'q. Ikkinchisi. Enasi sizcha katta xonajin ekan-da? Gap yo'q. Kam bo'lmay. Suti nechta? Hozir 7-ta. 7 litr sutga bola xonajin. Bolasiga 4 kun bo'ldi mana xonajin. Bolasi chiroyli ekan-ku, ha? Ikkinchi tug'ushi. Ikkinchi tug'ushi 7 litr sutmi? Ha. Sutga puli nech pul? Puli 15 deyapsiz. 15 million kami bor. Bozor savdo qildimi? Hozir 12 million 700 deyishyapti, bermayapti. 12 million 700 ming so'm hurmatli obunachilar savdo qilishyapti. Qiziqqanlarning nomerini qo'yamiz, kelishsanglar dastavka qilib beradi. Ammo xolzali bo'lib, yemoq ichmoq yaxshi tog'a. Garantiya. Beriladi. Bir hafta sinab olaveradi, sut sepishiga. Kam bo'lmaydi. Nomeringizni bering tog'a. 634. Nechili? 99li. 99li 634. 59 59. 2da 59 ga aloqaga chiqib o'rasizlar. Manzil qayerda tog'a? Chetda, Quva soyida. Quva soyida manzil. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Bu egasi kim buni? Egasi yo'q shekilli buni. Hop, bolasi gap yo'q olgan gapni ochig'i. Shuning narsa ekan. Sizlar aka buni egasi? Nech pul deyapsiz? 15,5. Suti bormi uni? Bolasi ham bilmayman. Ha, boladan tashqari sut hali sog'olmagan. Nechinchi bolasi aka? Birinchisi. Hurmatli obunachilar, hali bolasidan ajratilmagan sutini faqat bolasi yemgan ekan. Birinchi bolasi 15 million 500 ming savdo qilishyapti. Ammo bolasi kachoyib ketdi. Aka necha oylik bu? 3 oylik. 3 oylik o'z og'imiz. Katta novoz kallasi o'xshab ketdi, jonivor shtemi. Olamiz. Bering aka. Ma'qul kelsa. Aka bu nechinchi bolasi? Suti nechta? 4-chi bolasi. Sutchi. 5-6. 5-6 litr sutga bolasi xonachi 4-chi bolasi deb aytib o'tyapti akalarimiz. Nechta pul so'rayapsiz aka? 18 million kami bor. Bozor nech pul so'radi aka? 14 million. 14 million so'mga sotmayapti aka. Qiziqqan ishqozlarga nomer bormi aka? Ayting. 91li 112 52 52 22 22. Ish
ishqozlari akamizga aloqangiz ko'rasizlar. Nomerlarni qo'ying. Kelishib bo'lsangiz dastavka qilib bera olasizmi? Kelishilsa. Kelishilsa xudo xolasa dastavka xizmatlari bor. Hurmatli obunachilar, bo'lasi Novosdan so'raganlarga. Avval sifat chiroyli ekan-u, sutkalari nima? Yarim litrli bakalashga o'xshaydi jonivor. Gap yo'q. Apparat bo'lmagan. Nechta tuqqan aka suti nechta? 3-chi bola aka. 3-chi bolasi? 13 litr bolasidan tashqari suti bor. Bolasidan tashqari 13 litr suti bor. Pulichi aka? Puli 18 million qilishi. 18 millionga sotmayapsiz-a? 18 million so'mga sotmayapti. Quvasoy behizor mol bozoridan Usyon akamiz. Qayerdan sog'ilgan aka? Yo'q-a. Kelishib bo'lsangiz dastavka qilib beraverasizmi? Bora. Yemoq-ichmoq sog'lig'i yaxshimi? Ustida pishqilig'i yo'q, ha? Yo'q. Chap o'ng tanlamaydi. Toshkentgacha dastavkasini qilib beraveradi. Dastavka qilib beriladi Toshkentgacha. 18 ga sotmayapsiz. Nomer bering. 90. 1. 120. 21-25. Manzil qayerda ekan? Ovolda. Hurmatli obunachilar, dastavka xizmatlari bor, chiroyli qilib akamizni savdo sotig'ini qilib o'rasini kelishib bo'lsangiz dastavka qilib beradi. Bozoringiz bersin. Aka, bolasi nima buni? Xunajin. Nechinchi, birinchisimi, ikkinchisimi? Ikkinchi bolasi, bolasi Xunajin. Suti nechta aka buni? 5-6 litr. 5-6 litr suti bor, xo'jalik bor, bola parvoz ishqozlariga. Nech pul so'rayapsiz aka buni? 14. 14 million so'rayapsiz, bozor nech pul qildi? 12 million 500 mingga hurmatli obunachilar, akamiz sotmayapti-ku. Bolasi Xunajin, ikkinchi bolasi. 5-6 litr sutga. Nomer bormi qiziqqan ishqovozlariga? 99. 99. 630. 630. 59. 59. 2 ta 59 ga aloqangiz ko'rasizlar. Yaxshi, chiroyli ekan. Yapiyo. Hurmatli obunachilar, mana zo'r sigir, chiroyli sigir sotilibdi buni. Ko'ramiz narxnomasini. Bu nechta pul bo'ldi? Aka, xabaringiz bormi? 16 million. Sotildi? Oldi. Hurmatli obunachilar, 16 million 600 ming akalarimiz oldi. Bolasi Novos. Chiroyli ekan oma. Aka, nechinchi bolasi bu? O'rtog'im bilan keldi. Nechinchi bolasi ekan? Sutini nechta dedi? 12 litr sutga, hurmatli obunachilar. Aka, boyda berganingizni sotamizmi? Yo'q, buni olib ketaman. Nima qilasiz, sog'ib ichasizmi? Yo'q. Sotasizmi axir? Qoratepaliklarga sotamiz buni. Yo'q, xo'p, qatga bo'lsa ham sotasizmi axir? Nomer beramizmi? Beraveramiz. Ayting. 99-lik. 99-lik. 607. 607. 4500. 4500. 16-6 bo'ldimi? Ha, olingani shuncha. 16 million 600 ming, hurmatli obunachilar, savdodan olibdi, savdogar akalarimiz 12 litr suti bor debdi. Ikkinchi bolasi debdi. Ishqovozlari akamizga aloqaga chiqarasizlar. Ko'r turagon. Tishi 4 dona ekan. Ishqovozlaring gaplashinglar akamiz bilan chiroyli qilib, narxnovoshini bitishasizlar. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, sigir bozoridan chiqdik, xudo xolasa bir 13 min, 14 minga yaqin sigir ularga ko'rsatibmiz. Endi xudo xolasa chiroyli qilib, yuvosh ko'chat Xunajin Novos ishqovozlariga chiroyli qilib sizlarga arzor qilib beramiz. Albatta, kanalimizga mehmonlar o'ng qo'lingizda mana shu yeringizda podpisatsiya tugmachasi bor yoki obuna bo'lish tugmachasi bor. Obuna bo'lib qo'ysangiz, siz ham bizni kiritib yubor ekan videolarimizni birinchilardan ko'rib borib turasiz. Telegram kanalimizga ham bozor shamoli deb qo'yib bersangiz kelib chiqadi. Telegram hurmatli obunachilar, Telegram ham bozor shamoli, Instagram ham bozor shamoli, TikTok ham bozor shamoli, YouTube kanalimizdan bozor shamoli. Qaysi chiroyli qilib internet sohasida ishlasangiz, hamma sohasida bozor shamoli desangiz biz kelib chiqamiz xudo xolasa. Oshna nechta puldan bular? Xunajinlar. 5.5 deyapman. 5.5, 5 million 500 ming. Kami bor. Ular 5 million. Ular 5 milliondan kami bor. Bozor nechta puldan so'ra? Bu ikkosini 4.5 million so'mdan kami bor. Bozor nechta pul qildi? 3 million 700 mingdan ikki chekkasidan savdo qildi. 4 million qorasini. 37, 3 million 700 ming. Buni chekotdani. Hali savdo qilishgan yo'q. Gap yo'q. Yemoq ichmoq yaxshimi? Zo'r, ha? Nomer beramizmi qiziqqan ishqovozlarga? Ayting. 90. 585. 585. 54, 52. Kelishib bo'lsangiz dastavka qilib beraverasizmi? Kelishilsa, xudo xolasa dastavka xizmatlari bor jonivorlarda.
Hurmatli obunachilar, matta bitta sotilgan xonasi bor ekan, bitta so'rab qo'yaylik. Aka, nech pul oldinglar buni? Ustan nech pul oldi xonasi? 6 million 800 000. Ammo sifatli xonasi aka. Yaxshi. Bozorini bersin. Barakasini bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, qaytamiz biz xonasi bozoriga. Xonasilardan keyin novoslar ko'rsatib o'tamiz. To'g'ri, nech pul qildi bozor buni? 3.5 3 million 500 000 ga sotmayapti. Ona azincha shoqlarini chiqib qo'yaman. To, nomer bormi? Qiziqqanlar, telefon ishlatmaysizda? Gapiyo, bozoringiz bersin. Aka, nechi pulda bular? 8.5 million. Jupcha? 8 million 500 000 ga hurmatli obunachilar jupcha savdo qilyapti-ku, bermayapti-ku. Qiziqqanlar, nomer bormi aka? Ayting. 91 ne? 108-02-15. Kelishib olsangiz, dastavga qilib berasiz. Dastavga xizmatlari bor. Kelishsa. Ikkita bir-biriga para jup jup ekan, chiroyli xonajinlar ekan, jonivorlar. Ustan nechi pullar bular? 5.5 minus 5 kam borlar. Qorasi 5.5 minusini 5 million kam bor. Naborot bundan ko'ra bu kuchli emasmi? Bu kuchli emasmi deymanda, chiroyli ekan u. Yazuvni xonasini. Sal kichikroq ekan, o'shuning uchun ekan. Aka, bozor savdo qildi. 4 million 700 ming, 4.5 ko'radi. 4 million 700 ga 4.5 million so'm savdo qilyapti. Jup olib bir bog'i bor akalarimiz bo'lsa, tashab bo'lsa yaxshi ekan. Aka, nomer beramizmi? Qiziqqanlar ayting. 90-li 300 58 77. Ishqozdan akamizga aloqaga chiqasizlar. Kelishib olsangiz, dastavga qilib berasiz. Kelishilsa. O'zbekiston bo'ylab bepul dastavkasi ishlaydigan eng qiziqarli joyi. Qayerdan ko'rsangiz ham akamizga aloqaga chiqing. Mobodo sotilib yetib bo'lsa bormi yana? Bor. Bor, Serob-a sizda. Akamiz pastanli shu ish bilan shug'ullanadi, hurmatli obunachilar. Nomerlarni saqlanib qilib qo'ysanglar, aloqalashib chiroyli qilib so'ragan hayvonlarni qilib beradi. Aka, bozoringizni bersin. Bularni ismlar sizda? 9 million 100 ming qilishdi aka. 9 million 100. Jupini. Ha? 9 million 100 ming so'm savdo bo'pti ko'z. Xonazinlar. Chiroyli ekan ona. Nomer bormi qiziqqanlarga? Bor nomer. Ayting. 90-li. 179. 97-89. Xonazinlarga qiziqqanlar bo'lsa akamizga aloqaga chiqasizlar. Gapiyo. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, yosh ko'chat novoz shovozlariga novoz bozori yo'qdi. Chiroyli qilib novozlarni ham qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Kim nech pul bu? O'zingiz chiqmaysiz, qanaqa qochyapsiz? Nech pul? Ey! Gapiring, qanaqa qochyapti ushatib qo'ygan odamingiz? O'zingiz chiqmaysiz. Gapiring, nech pul aka bular? Ularda 8.5 deyapman, kami bor. Akalarni ushatib berdi. Akalar rahmat aka sizga. Biz obunachilarga nech puldan berasiz aka? Endi oldingiz. Foyda bersa sotasiz. Savdogar akamiz bu akani juda ko'p siyomka qilaman. Sifatli novos olib sotadi. 7 million 600 000 ga sotilibdi. Jupcha olaman deganga nech pul? Akmal aka, jupcha olaman deganga nech pul? Dangaliga. Yo'q, siz chiqmaysiz aka, hech ham xijolat bo'lmang. Mol chiqqandi. Mana ko'ring, egasi chiqqan yo'qmi? Bo'ldimi aka? Ko'yingiz to'p qilib. Xo'p, hurmatli obunachilar, aka nech puldan kami bor deyapsiz? 385. Akmal olsin. Nech puldan kami bor deyapsiz ular? 8 dan kami ham bor deyapsiz. 8 dan kami bor. Jupcha olaman deganga bir ajoyib soda qilib berasiz. Hurmatli obunachilar, 15 million ga dastavka ham qilib berasiz, vodiy bo'ylar. 7 million 500 000 dan vodiy bo'ylar dastavka qilib beradi. Qiziqqanlarning nomerini qoldiramiz. Akamizga aloqaga chiqasizlar. Mobodo sotilib ketib qolsa, bu novoslardan serob bo'ladi, xudo xolasa. Nomer bering. Akmal aka. Akmal aka, nomer bering. 83-85. 91-li? 327. 327. 83-85. 83-85. Nomerini saqlanib qilib qo'ysanglar ham mayli, yaxshi. Yaxshi xonasi novoslar uchrab turadi akamizga. Gapiyo. Aka, bozoringizni bersin. Gapiyo. Zo'r pulga sotinglar oyim. Nechi pulda aka? Charchamang. Aka, nechi puldan endi bular? Aka, jupoyidan pul bo'lsa.
Choro. Vatan bag'i ha? To'rosi 7 milliondan kami bor. Kichinalari chi? 5.5 dan. 5 million 500 mingdan bo'ladi kami. Dastavchalari bor kelishinsa. Nomer bering. 90 li. 585. 54-52. Qiziqqan ish qog'ozlari. Akamizga aloqangizni ko'rasizlar. Yaxshi sifatli kelishgan novosalar ekan. Gap yo'q. Bugun hozirroq shu yerda hayvonlar. Ustani esmildiyapsiz buni. 12 deyapman, kam bor. Hali nima deydi? Uji ko'kdan chiqib yemga sekin tashlaydigan holatdagi novoslarimiz. Hurmatli obunachilar, endi 12 million kami bor-a? Bozor nechta pul qildi? 10 million 100. Shunaqa? 10 million 150 ming so'm savdo qilishibdi, akamiz sotmayapti. Novos olma chiroyli novos ekan. Oldi orqasi 8 novos ekan. Nomer beramizmi qiziqqanlarga? Nomer yo'q, sotib olamiz, gap yo'q. Bozoringiz bo'lsin. Ustidan nechta puldan bular? 8 million 500 dan kami bor. Bozor savdo qildimi? Nechta puldan? 7.5 dan 15 million jupiga buni 8 million savdo qildim. Nomer bormi qiziqqanlarga? O'zingiz chiqmaysiz, xijolat bo'lmang. Mana akam moli chiqyapti, o'zi chiqmaydi, qarang. Nechi li? 91 li? 655 81 04. Kelishib olsangiz dastavka qilib beraverasizmi? 3 o'zini bitta joyga olaman deganingiz. Dastavka xizmatlari bor kelishilgan holatda. Hurmatli obunachilar, bugun juma, sizlarga kunlar sayda bo'lgan kun, hajil masokin. Yana bir bora tabriklayman hammalaringni juma ayyom bilan. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xudo xolasa 22 minut syomka qilib biz. Albatta mehnatimizni bejiz qoldirmaymiz. Sizlardan like tibos kanalimizga mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. Hammalaringga rahmat deb qolamiz. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Keyingi syomka videolarda ko'rishish uchun hammalaringga rahmat. Bozor Shamol aka kanalni.